Xalq deputatlari viloyat kengashining viloyat hududlarini kambag'allik va ishsizlikdan xoli hududga aylantirish hamda aholi farovonligini oshirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilishi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining hududiy vakillik organlari faoliyatini o'rganish markazi direktori, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish va byudjet masalalari boshqarmasi boshlig'i, shuningdek, viloyat kengashi deputatlari, tegishli boshqarmalar rahbarlari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Prezident topshirig'iga asosan Xorazm viloyatini joriy yil yakuniga qadar kambag'allik va ishsizlikdan xoli hududga aylantirish bosh maqsad qilib belgilangan. Yig'ilishda viloyatdagi mavjud ko'rsatkichlarga alohida e'tibor qaratildi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda kambag'al oilalar soni 18354 ta, ishsiz aholi 39000 nafar, xorijda mehnat qilayotganlar 102000 nafarni tashkil etadi. Yig'ilishda Ijtimoiy himoya milliy agentligi viloyat boshqarmasi sho'ba boshlig'i tomonidan sohada amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan axborot taqdim etildi. Ijtimoiy reyestrga kiritilgan har bir kambag'al oila bo'yicha individual rejalar tuzilib, ularga tibbiy, ijtimoiy xizmatlar ko'rsatiladi. Kasb-hunarga o'qitiladi, imtiyozli kredit, subsidiyalar ajratiladi. Bugungi kunda Ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan oilalarga ijtimoiy reyestrga kiritish, ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarni toifalarga bo'lish, misol uchun davlat ta'minotidagi kambag'al oila yoki bo'lmasa kambag'allik chegarasidagi oilalarga ajratish, ularga toifasidan kelib chiqib ijtimoiy xizmatlar, bandlik xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha qator ishlar amalga oshirilib bormoqda. Bugungi yig'ilishdan kelib chiqib deputatlarning taklif mulohazalariga asosan oilalarga yondashuv, ya'ni oilalarga ijtimoiy reyestrdan chiqish, kambag'allikdan chiqish bo'yicha ijtimoiy reyestrga individual rejalarni sifatini oshirish, undan keyin ijtimoiy xodimlarimizga individual rejalarni qay tartibda tuzish, deputatlar nazaridan kelib chiqib, qay tartibda ishlash bo'yicha o'zimga xulosalar chiqarib oldim. O'zimizni ham quyi muhim xodimlarimizga yetkazishni ta'minlaymiz. Hurmatli prezidentimizning tashabbusiga binoan mahalla yettilik tizimi ustidan nazorat qilish va ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar bilan chuqurroq ishlash borasida biz deputatlarga ham to'la-to'kis katta vakolatlar berildi. Shu vakolatlardan, shu imtiyozlardan foydalanib, nafaqat tumanimiz yoki viloyatimiz bu ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini kambag'allikdan chiqarishda biz ham o'z hissamizni qo'shamiz degan umiddaman. Deputatlik faoliyatimizda hozir qilayotgan ishlarimiz ancha ko'lami keng. Ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlar, kambag'allik chegarasida turgan oilalar bilan ham ishlayapmiz. Shundan so'ng viloyat kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi boshlig'ining kambag'allikni qisqartirish va bandlikni ta'minlashda har bir oila kesimida yangicha yondashuv asosida amalga oshirilayotgan ishlar bo'yicha axboroti eshitildi. Unda yangi ish o'rinlari yaratish, aholini kasb-hunarga o'qitish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va kambag'allik darajasini yanada pasaytirish bo'yicha aniq maqsad, vazifalar belgilab berilgani qayd etildi. Oilalar kambag'allikdan chiqarilgandan so'ng ham kamida 1 yil davomida kuzatib boriladi. Ular o'z ishini mustaqil yuritib ketguniga qadar amaliy ko'mak beriladi. Mahalla yettiligi va banklar bilan birgalikda har bir mahallaning o'sish nuqtalari aniqlanadi. Tashabbuskorlarga moliyaviy yordam ko'rsatilib, kamida 3 tadan yuqori daromadli loyihalar ishga tushiriladi. Yig'ilishda deputatlarning vazifasi faqat nazorat qilish emas, balki aholiga bevosita amaliy yordam ko'rsatish, ijrosini kuzatish va natijalarni xolisona baholashdan iborat ekani ham ta'kidlandi.